Assalomu alaykum, hurmatli O'zbekiston Respublikasi ahli, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich, hamda Senat raisi va O'zbekiston Respublikasi inson huquqlari himoya qilish bo'yicha ombudsman vakillari va muhtaram va muhtarama senatorlar va Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari, sizlarga mana shu murojaatimizni yo'llashimizga yana mana shu murojaat qilishga sababchi bo'lgan bir holat yuzasidan sizlarni o'rtoqlashmoqchimiz. Ushbu holat juda ham ko'p marta muhokamaga qo'yilishiga qaramasdan, lekin hech qanday bugungi kungacha chora ko'rilayotgani yo'q. Demak, murojaatchimiz Andijon shahri Ahmad Donish 1-tor 7-berk ko'chasining 8-chi uyda yashovchi Yusupov Yahyoxon akadan murojaat bo'lyapti. Holat shunday bo'lganki, 2020 yil 19 mart kuni Yahyoxon mana shu Yahyoxon aka Toshkentdagi o'zini bir tanishiga Toshkent Andijon qatnovchi bir Kobalt avtorusumli haydovchidan 40 ming AQSh dollarini berib yuborish uchun o'sha pochta xizmati orqali berib yuboradi. Va ushbu holat qanday bo'lib tugaydi? Demak, 2020 yil 19 mart kuni ertalabki soat 5:00 atrofida ana shu taksi haydovchisi aka-ukalar Asqarov G'ulomjon hamda Tohirjonlardan o'sha pul berib yuborgan bo'lsa, demak, ertalab saharga 5:00 bular uxlab qoldim deb, ya'ni mashina avariya bo'ldi deb turib yolg'on ko'rsatma berib, ya'ni urul mana mashina urildi, yonib ketdi, pul bartach joyda bo'lgan va ana 40 ming dollar ham bartach joyda yonib ketdi degan vajlari ko'rsatilgan. Ushbu holat yuzasidan Yusupov Yahyoxonniki Namangan viloyat ichki ishlar bo'limiga shikoyat arizasi bilan xabar bergan. Lekin shunday bo'lishiga qaramasdan Namangan viloyatidagi huquqni muhofaza qiluvchi organlar ushbu holatni aniq o'rganib chiqmasdan, ekspertiza xulosalarini o'tkazmasdan ana shu holatda urush holatida crash holati deyiladi, ya'ni UzAuto test o'tkazadigan shunaqa bir korxonalar bor. Mashinalar avariya bo'lganda qanday holatda yonishi mumkin yoki yonishi mumkin emas bo'lgan holatlar bo'yicha hech qanday ekspertizalar o'tkazilmagan. Demak, mana shu holatga mana e'tibor beringlar, sizlar pastamani ko'rib turgan chit mato aynan o'sha mashinaning ichida bo'lgan. Mashina yongandan qolgan holatida 40 ming dollar yonib ketdi deyapti-yu, lekin mana chit matoni yonmasdan saqlanib qolgan holatini mana ko'rib turibsizlar. Mana qarang mana. Agar skotchga o'ralgan dollar qanaqasiga yonadi? Mana oddiy bitta durrani chekasi yonyapti, bu yoqqa yonadi. Avvalroq buni shunday olamiz mana. Mashina ichidan olingan parcha men. Ko'ttaga solib qo'ying mana. Men ikki syomka qilib qo'ying. Tashab qo'ying. Ana shu bilan solishtirib olamiz. Ha. Mana. Mana bu advokatimiz mana. Zafarjon. Biz mana jabrlanuvchimiz. Mana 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 shu mashinani ichidan oldik mana. Qisqa anaqasi qoldi ichida. Skotchga o'ralgan dollar kuyib yonib yo'q bo'lib ketadi-yu, nimaga bu lata yonmayapti? Shuncha yongan narsani ichida. Barda choydan olish narsa emas, aytaman. Birida o'rilyapti. Ara mana, mana yergacha farasi bor buni. Ana oldi qismi, meni ham qo'shib oling. Oldi qismi ozgina bukilyapti. Kelgan kabel mana bu yerda korobkasi bor, predaxina aytilar turadigan. Bu yonmaydi bu urilishda. Mashinalar bir-biriga kirib ketyapti urib. Strechni solyapti. Ikkiga bo'linib ketyapti. Hamma yo'g'i bu butun turibdi bu. Yopilgan. Agar salonga benzin quyib yoqqan taqdirda ham bularsa. Salonga o'tib bardachoydagi pul yonguncha kamida 3-4-5 minut vaqt o'tdi. Buni ekzemplyar qilib olib qolyapmiz, hurmatli tekshiruvchilar sizlarga ko'rsatgani. Bizda qoldi. Mana sop qo'ying bu joyga. Natijada nima bo'ladi? Natijada bir muttaham desagan bo'ladi. Qaysidir yo'llar orqali mana shu ikki mudir peshona teri bilan topilgan pullarini ega chiqmoqchi bo'lish niyatini, g'araz niyatini ko'ngliga tugadi.
Ve bana şu kolatını aynen Namangan vilayetini tekişli organları, tekişli mutasaddı şu işine organıcı, tergovçuları ve halkazaları işine fakat bir damarlama organı. Yani arizacını hiç kandı çüntürüş hayatını olmaktan, arizacı bile yaklaşmaktan fakat ana şu Kobut Rusumlu haydavuşu taşkını hayda etken şu askarlardan bir damarlama işgahat hayatını şey organı şu yüzden tushuntirish xati olish orqali cheklab qo'yilgan. Demak, ushbu holatda nima bo'lmagan? Surishtiruv ishlari to'liq aniqlik kiritilmagan. Ko'rib turibsizlarki, mana shu Kobalt mashinasida mato, chit mato to'liq yonib ulgurmagan, paxtadan bo'lishiga qaramasdan. Lekin haydovchini iddaosiga qaraganda, Bartachokda joylashgan salofan, polietilen salofan bilan o'ralgan va uning ustidan yana bir necha qavat skotch bilan o'ralgan 40 ming AQSh dollari butkul yonib ketgan degan iddaoni keltiryapti. Endi vaholanki ekspertlar tomonidan ana shu Bartachokda yonib ketgan AQSh 40 ming AQSh dollari 4 pachka pul bo'ladi. O'sha pachka puldan qanchadir kimyoviy unsur chiqindilar qolgan bo'lishligi kerak. Albatta o'zidan chiqindi qoldiradi, o'zidan iz qoldiradi. Bu narsaga javob berilmayapti. Keyingi masala, agar mashina 100% urilgan holatda, 100% urilgan holatda crash test o'tkazilishi kerak. Ya'ni to'qnashuv natijasida avtomashina yonib ketishi mumkinmi yoki mumkin emasmi degan savollarga javob berish kerak. Vaholanki bunaqa ekspertiza umuman o'tkazilmagan. Bundan tashqari huquqni muhofaza qiluvchi organlarga arizachi tomonidan, jabrlanuvchi tomonidan audio yozuvlar berilgan, lekin shunga qaramasdan huquqni muhofaza qiluvchi organlar hamma ma'lumotlarni olib, bu jarayonni, bu ushbu holatni ochiqlash o'rniga ular bu jarayonni yopishga intilishlari mana shu arizalarga qancha vaqt o'tgan bo'lishiga qaramasdan asosli, faktli holatlar yaqqol ko'rinib turgan bo'lishiga qaramasdan hech qanday natija ko'rishni, hech qanday adolatli ish olib borishni xohlashmayapti. Qancha ariza qilishdan, qancha murojaat qilinishdan qat'i nazar, Namangan viloyati ichki ishlarini o'sha xodimlari, tergovchi va mana shu ekspert xodimlari umuman bu ishga imkon qadar yopib, imkon qadar o'sha izlarni yo'qotishga harakat qilyapti. Demak, mana taqdim etilgan telefon suhbatlari va hokazo detalizatsiyalarni qilish va yana o'sha haliga aytganimdek crash test va yana o'sha ekspertlar tomonidan ana shu yongan mashinaning ichida yongan jismlardan kimyoviy unsurlari qolgan kimyoviy unsurlar haqiqatdan pul 40 ming dollar butkul yonib kul bo'lib ketganmi yoki yo'qmi degan savolga javob top berilishi kerak bo'lgan holatida mana shu ishlarni qilmayapti. Demak, biz mana shu murojaatimiz orqali O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri Po'lat Bobojonovga murojaat qilmoqchimiz. Muhtaram Po'lat Bobojonov, agar Namangan viloyatidagi o'sha sizni huquq muhofaza qiluvchi organlaringiz tomonidan mana shu holatni adolatli o'rganib chiqilgan deb o'ylasangiz, unda demak biz sizdan mana shu narsani talab qilish huquqiga ega bo'lar ekanmiz. Demak, O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasida keltirilgan moddalar bo'yicha har bitta fuqaroning har bir arizasi o'rganib chiqilishligi shart. Muhtaram Po'lat Bobojonov, demak ana shu konstitutsiyamizni aynan ana shu moddasiga asosan men sizdan mustaqil jurnalist sifatida mana shu narsani sizdan talab qilamiz. Ya'ni crash test o'tkazilishi, ekspertlar tomonidan avtomashinaning ichida yonib ketgandagi butkul yonib ketgan bo'lsa, undan qolgan unsurlar va hokazo holatlar o'tkazilganmi yoki yo'qligini va o'zaro bo'lgan suhbatlar va o'sha telefon audio zapislar detalizatsiyasi qilinganmi yoki yo'qligi, mashina urilgandagi holatda o'sha haydovchi haqiqatdan uxlab qolganligi yoki qolmaganligi holatlari, bu o'sha kameralardan o'tgandagi yo'llardagi kamera zapislarini ko'tartirib, holatga, masalaga oydinlik kiritib, masalani ijobiy hal qilishlarini sizlardan iltimos qilamiz. Muhtaram Po'lat Bobojonov. Xo'p, endi men shu o'rinda yuqorida turgan senatorlarimizga va Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlariga murojaat qilmoqchiman. Muhtaram zotlar, biz bitta narsaga juda ham hayron qolyapmiz. O'zi O'zbekistonda qanaqa demokratik jamiyat qurmoqchisizlar?
sizlarga savol. O'zbekiston Respublikasida bitta muttaham tovlamachi jinoyatchi bir kimni halol mehnat qilib topgan pulini o'g'irlayaptida, u pulni qaytarib bermayaptida, bor nima qilsang qilib sudlanyaptida. Bir yil ikki yil o'tirib chiqib, haligi o'g'irlagan pulini maza qilib ishlatib yotibdi. Birinchidan, kimgadir davlat yoki qaysidir fuqaroga zarar yetkazib, tovlamachilik yoki o'g'irlik yoki firibgarlik yoki bosqinchilik yo'llari bilan mana shunaqa ega chiqqan boylik ega chiqqan odamlarni toki zarar qoplanmagunga qadar ularga hech qanaqangi af bermaslik kerak. Muhtaram senatorlar, muhtaram Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari, umuman nima keragi bor? Bunaqa tovlamachilarga yengillik yaratib berish. Ular chiqayotida yana maza qilib, yana kayfini qilib, yana o'sha ishini davom ettiryapti. Bu bilan biz qayoqqa qarab ketyapmiz? Tushunish mumkin. Uxlab qolib, biror yerga urgan bo'lsa, yoki biror jinoyat sodir etish maqsadi qasdan unaqa jinoyat sodir etish maqsadi bo'lmagan, ehtiyotsizlik chorasida biror natija qilib qo'ygan bo'lsa, yomon natija qilib qo'ygan bo'lsa, ana shunaqa insonlarga mayli af berish mumkin. Agar adashgan bo'lsa, ularni to'g'ri yo'lga solish uchun ularga af berish mumkin. Lekin qasddan tovlamachilik yo'li bilan, firibgarlik yo'li bilan boylik orttirmoqchi bo'lgan fuqarolarga hech qanaqangi yengillik berish kerak emas. Muhtaram, biz saylagan senatorlar, deputatlar, senatorlarni biz saylamaymiz-ku. O'zingizlar ichlarda saylab olasizlar yoki saylanib olasizlar. Alloh bilguchiroq, biz bilmaymiz. Kimgadir tegib ketgan bo'lsa, ulardan uzr so'ramoqchi emasman, unaqa so'rash niyatim ham yo'q. Agar halol yo'l bilan mana shu saylangan bo'lsa, ulardan uzr so'rayman. Sizlardan iltimos, mana shunaqa bizning qonunchiligimizga, mana shunaqa bizning huquqni muhofaza qiluvchi organlari sizlarga bular hisobot berish kerak. Qanaqa hisobot? Olyapsizlarmi hisobotni? Sizlarga qanaqa hisobot beryapti? Muhtaram prezidentimiz aytayapti, xalqni rozi qil. Xalqni rozi qilyaptimi bular o'zi? Sizlarga o'sha videodagi o'sha lavhalarni iqtibos qilib keltirganmiz. Xulosa qilish o'zingizlardan. Ya'ni ko'rib turibsizlar, o'sha videoda ko'rib turibsizlarki, chit ro'mol to'liq yonib ulgurmayapti. Paxta matodan bo'lgan chit ro'mol yonib ulgurmayapti. Aniq keyin bir necha qavat polietilen va bir necha qavat skotch bilan o'ralgan 40 ming AQSh dollari yonib butkul kul bo'lib ketyapti. Qani bu yerda adolat? Adolat, adolat va yana adolat. Haqiqat, haqiqat va yana haqiqat degan gaplarni kim aytgan? Mana shu aytgan gaplariga, mana shu odamga bo'lgan sizlarning sadoqatingizlar qani? Bormi o'zi sadoqatingizlar? Sadoqat degan, vafo degan tushuncha o'zi kimdadir qoldimi o'zi shunaqa tushuncha rahbariyatda? Agar qolgan bo'lsa qani? Bir mana biz bormiz deb e'tibor beringlarchi xalq murojaatlariga. Vaholanki hech qayerda hech qanaqangi xalqni, hech qanaqa murojaatlarni hal qilganinglar yo'q. Faqat ko'zbo'yamachilik, faqat qilinayotgan arizalarni orqasini yopish bilan ovorasizlar. Vaholanki aynan o'sha huquqni muhofaza qiluvchi organ tergovchilar tomonidan taqdim qilinayotgan ayrim advokatlar o'zlari ham ana shu jabrlanuvchilardan ma'lumotni olib, o'sha kerak bo'lsa o'sha organ xodimlari bilan kelishgan holatda orqasini yopishgan bo'lgan harakatlari yaqqol kuzatilib turibdi. Lekin hech qanday chora ko'rilgan yo'q. Vaholanki bu yurtni egasi bormi yoki yo'qmi degan savolga biz haligacha javob topolmay qolyapmiz. Lekin prezidentimiz Shavkat Miromonovich qilayotgan ishlarni ko'rib turib, yurtimiz hali egasi bor deyishga ishonishga harakat qilyapmiz. Lekin viloyatlardagi ayrim mana shunaqa rahbarlarni, mana shunaqa huquqni qiluvchi organlar va hokazo tashkilotlarni qilayotgan ishlarini ko'rib turib, bizda shubha uyg'onyapti. Ya'ni bu xalqni amaldagi siyosatga qarshi qayrash, xalqni amaldagi siyosatdan norozi qilish, xalqni ertangi porloq istiqbolli kelajakka bo'lgan ishonchini so'ndirishga bo'lgan xatti-harakatlar kuchayib ketyapti. Muhtaram yuqorida turgan mutasaddi rahbarlar, Ichki ishlar vaziri Po'lat Bobojonov, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich, O'zbekiston Respublikasi bosh prokurori Nig'matilla Yo'ldoshev, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasini raislari, senatorlar, deputatlar, sizlardan iltimos, mana shu murojaatlarimizga befarq bo'lmasdan fuqarolarimizni murojaatlarini adolatli, haqqoniy o'rganib chiqishda bizga amaliy yordam berishlarini so'raymiz.
adolatli rahbarlarimiz Alloh Usmonoh xudo asrasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Sog' bo'linglar.